Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Demak, bugun siz bilan molekulyar biologiya, reparatsiya va reparatsiya sistemalari haqida gaplashib o'tamiz. Va bugun siz bilan ko'rib o'tishimiz kerak molekulyar biologiyaga kirish, DNK va irsiyat, genom tuzilishi, hujayra sikli, replikatsiya, reparatsiya va reparatsion sistemani buzilishlari haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Demak, boshlaymiz. Kirish. Demek moleküler biyoloji ne? Moleküler biyoloji bu demek hücreyrendeki biyokimyavi jarayonlarni, aynen DNK ve RNK'ga bağlı jarayonlarni moleküler derecede örgünücü fen. Ve moleküler biyoloji irsiyat bilan bağlı jarayonlar, irsiy kasallıklar ya ki başka irsiyatga bağlı jarayonlarni moleküler derecede örgünücü, ularni kasalliklarni buzuluşunu oldini olish ya ki davolashga oid işlerini ishlab chiquvchi bo'lim hisoblanadi. Ve şu orunda biz aytib o'tishimiz kerak, DNK va RNK strukturasini, demak, kirish bo'lgani uchun uni o'rgangan olimlar haqida qisqacha gaplab o'tsak. Demak, nukleik kislotalarni birinchi bo'lib Mischer ismli olim fanga kiritgan, uni aniqlagan va keyinchalik u nukleik kislotalar, ya'ni DNK va RNK bo'yicha ilmiy ishlarni keyingi bosqichini boshlanishiga sabab bo'lgan va turli xil DNK va RNKning xususiyatlari aniqlangan. Shu xususiyatlarga asoslanib Watson va Crick ismli olimlar, demak, o'zining modelini yaratgan. Demak, Watson, Crick. Watson, Crick olimlarining nazariyasiga ko'ra, DNK demak, ikkita zanjirdan iborat, ya'ni bir ikkita zanjirdan iborat. Umuman olganda, ana shu ikkita zanjir spiral ko'rinishiga ega bo'ladi. Ya'ni ko'rib tursizlar, qo'sh zanjir spiral shaklida aylangan bo'ladi, ya'ni pružinaga o'xshash. Va bu yerda Watson-Crick nazariyasi bo'yicha adenin, timin nukleotidlari va guanin, sitozin nukleotidlari o'zaro komplementar joylashadi va adenin, timin orasida 2 vodorod bog', guanin, sitozin orasida, demak, 3 vodorod bog' bo'ladi va ular o'zaro fosfodiefir bog'lari orqali, ya'ni ribozalar orasida, dezoksiribozalar orasidagi fosfodiefir bog'lari orqali bog'lanadi. Va Watson-Crick modeliga ko'ra DNKni birinchi zanjiri, demak, 5 uchi bilan boshlansa, 5 uchi bilan boshlansa, uni birinchi zanjirining oxiri 3 uch bilan tugaydi. 5 uch va 3 uch nima? 5 uch bu birinchi nukleotidni dezoksiribozasidagi, demak, uglerodni bo'sh qolgan uglerod soni. Ya'ni aynan dezoksiribozani birinchi uglerodda 5-chi, ya'ni birinchi nukleotidda dezoksiribozani 5-chi uglerodi bo'sh qolib ketadi. Shuning uchun bu yer, demak, 5 uchi deyiladi. Va oxirda esa 3-chi uglerod bo'sh qolib ketadi. Bu 3-chi uch deyiladi. Teskari zanjirda birinchi zanjirga komplementar bo'lganligi uchun, demak, birinchi nukleotidning 3-chi uchi bo'sh qolib ketadi, ya'ni dezoksiribozani 3-chi uglerodi oxirgi, demak, nukleotidni dezoksiribozasida 5-chi uglerod ochiq qoladi va bu 5 uchni hosil qiladi. Buning, demak, replikatsiya va reparatsiya sistemasida juda muhim ahamiyatga ega ana shu 5 uch va 3 uchlar. Endi Watson-Crick ana shu modelni yaratgan. Shu o'rinda biz qisqacha genom haqida gaplashib o'tsak, demak, bilamiz, inson umuman eukariot hujayralarda xromosomalar yadroda joylashadi va aynan inson hujayralarida yadro ichida 46 ta xromosoma, ya'ni 23 juft xromosoma bo'ladi. Ular juft deyilishiga sabab gomolog xromosomalar bo'lib joylashadi, ya'ni 23 juft bo'lib joylashadi. Va ularni xromosomani kattalashtirib ko'radigan bo'lsak, demak, u turli xil oqsillar bilan, giston va giston bo'lmagan oqsillar bilan kompleks hosil qilib, xromosoma, ya'ni zichlashgan shaklda joylashadi. Endi, demak, birinchi rejamiz haqida gaplashib o'tdik. Endi biz DNK va irsiyat haqida gaplashib o'tsak. Xo'p, DNK va RNK, DNK va irsiyat haqida gaplashib o'tgan paytimizda biz faqat DNK emas, RNK haqida ham qisqacha tushunchalarga ega bo'lib o'tib ketsak. Umuman olganda, DNK va RNKlar bu irsiy axborotni nukleotid ketma-ketligi ko'rinishida saqlovchi molekulalar hisoblanadi va bu molekulalar, demak, organizmda genlarni hosil qiladi. Gen. Shu o'rinda gen nima ekanligi haqida qisqacha tushuncha berib o'tib ketsak. Gen bu nukleotidlar ketma-ketligi bo'lib, ma'lum nukleotid ketma-ketligi bo'lib, aynan DNKdagi ana shu gen
ya'ni nukleotid ketma-ketligi asosida ma'lum oqsillar sintezlanadi. Ya'ni bu oqsil sintezi uchun kod hisoblanadi. Oqsil sintezi uchun axborotni saqlovchi bu axborotni saqlovchi DNK molekulalari hisoblanadi. Aynan shu, demak, har bir oqsil sintezi uchun zarur narsa hisoblanadi. Endi DNK versiya haqida gaplagan paytimizda biz DNK'nın strukturası hakkında kısaca düşünceye ege buluşumuz gerek. DNK'da 3 kıl struktura farklanadı. Birinci növbette DNK'nın birlamçı strukturası bu DNK'nın nukleotidler ketma-ketligi hesaplanadı. Mesela DNK'da nukleotid ketma-ketligi adenin, timin, guanin, sitozin ve hakaza bu bitta zancir demek birlamçı struktura deyiladi. Demek bitta zancir birlamçı struktura deyiladi. Ve DNK'nın ikkita zancir bo'lishi ve qo'sh spiralini hosil qilishi bu ikkilamçı struktura deyiladi. İkkilamçı struktura. Keyin DNK'nın oksillar bilan kompleks hosil qilishi, mesela giston, giston bo'lmagan turli xil oksillar bilan birikishi ve onu zishlashishi bu DNK'nın uchlamchi strukturasi deyiladi. Ve biz bu uchlamchi strukturani super spiralizatsiya deb nomlashimiz mumkin. Super spiralizatsiya. Spiralizatsiya. Ya'ni ikkilamchi struktura spiral shakliga ega, uchlamchi struktura undan ham zichlashgan, undan ham kuchliroq spirallashgan, ya'ni super spiralizatsiya ko'rinishiga ega bo'ladi. Bu DNKning, demak, kichikgina yadroning ichida qulay joylashishiga yordam beradi. Xo'p, endi birlam ko'pchilik RNKlarni, transport RNKlarni deyarli hammasini birlamchi strukturasi o'rgangan, buni ahamiyati mavjud. Birlamchi struktura aynan gen tarkibini qanday bo'lishini belgilab beradi. Ya'ni gen va unga bog'liq oqsillar sintezi aynan birlamchi strukturaga bog'liq. Shuning uchun birlamchi struktura biz uchun muhim hisoblanadi. Endi DNK versiya haqida gaplashgan paytimizda, demak, biz DNK'nın qanday tuzilganligini ko'rib o'tsak. Demak, DNK. DNK o'z tarkibiga, demak, asosiy tarkibiy qism sifatida DNK'nın o'zini, ya'ni desoksiribonukleik kislotalarining o'zini aynan sof va ularga birikkan oqsillarni oladi. Oqsillar. Endi DNK'nın o'zi, demak, nukleotidlardan iborat. Ve oksillar bizde iki xil gruppaga bo'linadi. Giston tipdagi oksillar ve giston bo'lmagan oksillar. Demek giston ve giston bo'lmagan oksillar. Giston bo'lgan oksillar asosan 5 xil turda bo'ladi. Bularga misol qilib aytadigan bo'lsak, H1, H2A, keyin 2B, keyin H3, keyin H4. Giston oqsillarini misol qilib olishimiz mumkin. Bu oqsillar, demak, o'z tarkibida lizin va arginin deb nomlangan musbat zaryadlangan kislotalarni ko'proq saqlaydi va bu musbat zaryadlari orqali DNK va RNKni mana bu ribozalar dezoksiribozasidagi fosfat grupi bilamiz, manfiy, ya'ni fosfat kislota manfiy. Ana shu manfiy zaryadlarga giston musbat zaryadlari tortilib, shu hisobiga, demak, DNK giston va giston bo'lmagan oqsillar bilan o'zaro birikkan holatda bo'ladi va bu DNKning xromatin ko'rinishiga, ya'ni zichlashgan ko'rinishiga kelishiga yordam beradi. Gistonlar ikki xil joylashadi. Demak, H2A, H2B, H3 va H4 lar ikkitadan bo'lib, ya'ni umumiy 8 ta bo'lib, oktamer holatda joylashadi va bu qism bizga nukleosoma deyiladi. Demak, nukleosoma. Keyin DNK'nin ana shu nukleosomani o'rovchi qismi 1.75 aylanani hosil qiladi. Xullas, nukleosoma qismlarida joylashgan DNK nofaol geterohromatin ko'rinishida bo'ladi. Sababi bu nukleosomadagi giston oqsillari DNK'ni zich o'rab, DNK bilan zich birikib, DNK'ga replikatsiya va reparatsiya fermentlari, xullas, genni aktivlashtiruvchi fermentlarni ta'sirini bloklab turadi. Ma'lum qismlarda DNK'ning masalan 10% qismida 10% qismida DNK ochiq bo'lib, bu qismda asosan H1 gistonlari joylashgan bo'ladi va biz bu qismlarni linkerlar deb nomlaymiz. Linker. Linker qismlar bu aktiv bo'ladi, sabab bu yerda DNK oqsillar bilan zich bog'lanmagan bo'ladi va DNKga bemalol replikatsion va reparatsion fermentlar, xullas,
umumiy olganda genni aktivlashtiruvchi fermentlar ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Va 10% demak linker qismida, 90% nukleosoma qismida deyiladi va biz ana shu 90% qismini geterohromatin deb nomlaymiz. Demak, geterohromatin. Bunga asosiy sabab geterohromatin nofaol degani o'z ma'nosi, keyin faol qismni euxromatin deb nomlaymiz. Euxromatin, demak bu faol qism 10%. Aynan ana shu 10% faol qism hisobiga, demak, hujayrada turli xil genlarning aktivligi amalga oshadi va oqsillar sintezlanadi. Endi biz bu yerda ko'rib o'tishimiz kerak bo'lgan keyingi narsa, demak, giston oqsillardan tashqari giston bo'lmagan oqsillar hisoblanadi. Giston bo'lmagan oqsillar giston oqsillardan farqlanib, demak, hujayrani genetik tizimini aktivlashishiga yoki ingiblanishiga yordam beradi. Masalan, ruh barmoqchalari oqsillari. Demak, ruh barmoqchalari, ruh B deb ketaman. Ruh barmoqchalari oqsillari, keyin HMG oqsillari. HMG oqsillari height mobility gel proteins deyiladi. Bu oqsillar ko'pincha kasalliklarda ko'proq ajraladi. HMG oqsillari, ruh barmoqchalari, undan tashqari turli xil site specific oqsillar, gamma dimer oqsillari mavjud. Va bu oqsillardan tashqari giston bo'lmagan oqsillarga DNKning yonida turuvchi turli xil fermentlar, replikatsion, transkripsion va reparatsion fermentlarni ham misol qilib olishimiz mumkin. Bu fermentlar, masalan, replikatsiya DNKni ikki hissa olishiga, transkripsiyalovchi fermentlar esa transkripsiya, ya'ni DNKdan RNK sinteziga, reparatsion fermentlar DNKdagi xatoliklarni tiklashga yordam beradi va bular aynan DNKga birikkan holatda joylashadi. Endi bu DNKni asosiy tuzilishi hisoblanadi. Endi DNK shu tuzilishga ega, biz ko'rib o'tdik, 90% qism nofaol bo'ladi, 10% qism faol bo'ladi deyapmiz. Bu hamma hujayralarda aynan bir xil emas. Biz shuning uchun genomni tuzilishi haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Demak, genom tuzilishi haqida gaplashib o'tamiz. Demak, bularni o'chirib olamiz. Demak, genom deganda biz hujayrani ichidagi 46 xromosomani tushunamiz va ana shu genomda turli xil kompaniyalar, turli xil ilmiy tadqiqot institutlari o'rgangan va Celera Genomics deb nomlangan ilmiy tadqiqot institutini ma'lumotlariga ko'ra, inson xromosomalarida, aniqrog'i inson hujayralarida 2.8 ko'paygan 10^9 nukleotid mavjud. Bu juda ham katta miqdor va bu nukleotidlarga mos aynan 39114 gen aniqlangan. Bu demak, eng so'nggi ma'lumotlar hisoblanadi. Ya'ni inson genomi deyarli o'rganib chiqilgan. Ana shu genlarni hammasi ham hujayralarda aktiv emas. Embrion davrida aktiv bo'lishi mumkin, lekin keyinchalik aktiv bo'lmaydi. Masalan, buni pankreas, ya'ni oshqozon osti bezi hujayrasi deb olsak, pankreasni mana qaysidir xromosomasi deb olsak, ana shu qaysidir xromosomasini, demak, ma'lum qismida insulin gormonini geni mavjud. Insulin gormonini geni mavjud. Ana shu insulin gormonini geni aynan pankreas, ya'ni oshqozon osti bezidagina euxromatinda joylashgan. Euxromatin, ya'ni faol qismda joylashgan. Boshqa, masalan, jigarda insulin chiqmaydi. Jigarda insulin ishlab chiqarmaydi shuning uchun. Jigarda bu insulinni geni jigarda ham mavjud, aynan 39114 gen hamma hujayrada mavjud, jigarda ham mavjud. Lekin jigar hujayralarida bu gen geterohromatin ko'rinishiga kelgan, insulinni geni va shuning uchun bu yerda jigarda insulin gormoni ishlab chiqarilmaydi, aynan insulin pankreas, ya'ni oshqozon osti bezida ishlab chiqariladi. Demak, bu genomning tashkil etilishi deyiladi. Masalan, genlarning aktivlik soni hujayrani, demak, funksiyasiga bog'liq bo'ladi. Masalan, jigarni gepatotsit hujayralarida ana shu 39114 gendan 2091 gen aktiv hisoblanadi. 2091 gen aktiv hisoblanadi. Bu eng faol hujayralardan bittasi hisoblanadi, gepatotsitlar. Va miyada, masalan, miya ham jigardan ham ko'p ishlaydi, juda ham ko'p. Masalan, 3164 gen aktiv hisoblanadi miya hujayralarida.
Bu demek umumi genlerinin, umumi genomunun juda kam kısmı hisoblanadi. Maksimal 10% hisoblanadi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, har bir hujayra differentsiatsiyalashgan, ixtisoslashgan, o'ziga xos oqsilnigina sintezlaydi va shu genni euxromatin holatida, euxromatin qismida joylashtiradi va qolgan qismlarda, demak, qolgan genlar, masalan, jigarga xos bo'lmagan oqsillar jigarda sintezlanmaydi. Bunga asosiy sabab u oqsillarning genlari, demak, geterokromatin, ya'ni nofaol qismda joylashgan. Xo'p. Endi bu genomni joylashishi, ya'ni genomni tuzilishi edi. Endi keyingi rejamizga o'tsak. Demak, keyingi rejamiz bu hujayra sikli hisoblanadi. Hujayra sikli. Hujayra sikli bu nima? Hujayra sikli biror bir hujayrani bo'linib, yangi hujayra hosil bo'lganda uni ana shu hujayrani toki o'limigacha yoki yangi bo'linishgacha bo'lgan davr hisoblanadi. Bu hujayra sikli deyiladi. Hujayra sikli turli xil o'zgarishlar yordamida boshqariladi. Hujayra sikli tabiiy ravishda, demak, DNK va RNK, xullas RC molekulalarining holatiga juda ham bog'liq hisoblanadi va biz ana shuni hozir ko'rib o'tamiz. Hujayra sikli, demak, eukariot hujayralarda, masalan, oddiy odam hujayrasida asosan quyidagi fazalardan iborat. Biz buni asosan 4 ta fazaga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Lekin har xil adabiyotda har xil fazalarga bo'lish mumkin. Masalan, G1, S, G2 fazalarni biologiya kurslarida o'tganmiz. Buni interfaza deb bitta fazaga bo'lganmiz. Mitozni esa alohida fazaga bo'lganmiz. Demak, bu hujayra bo'linish fazalari hisoblanadi. Hujayra bo'linish fazalari, demak, turli xil regulyatorlar yordamida boshqarilib turiladi. Buni hozir ko'rib o'tamiz. Demak, hujayra G1 fazasi bu hujayrani bo'linishga tayyorlanish fazasi hisoblanadi. Bo'linishga tayyorlanishi. G1 fazada, demak, oqsillar sintezi amalga oshadi. Oqsillar sintezi amalga oshadi. Aynan bu oqsillar sintezi keyinchalik hujayrani bo'linishiga yordam beruvchi, masalan, replikatsiya fermentlari yoki hujayrani bo'linishiga yordam beruvchi turli xil tubulin oqsillari, ya'ni mikronaychalar hammasi, demak, G1 fazada sintezlanishni boshlaydi. Bunga asosiy sabab nima? Demak, o'z-o'zidan kechmaydi. Birinchi navbatda o'sish omillari. Masalan, G1 fazada turgan hujayrani qaysidir epiteliy to'qimasini hujayrasi deb olsak, ya'ni terini hujayrasi. Teri hujayrasi tinimsiz bo'linadi. O'sish omillari, masalan, somatotropin, jinsiy gormonlar va boshqalar kelib, demak, bizni hujayramizni stimullaydi. Masalan, epiteliy hujayrasini. Demak, epiteliy. Epiteliy hujayrasi stimullangan paytida epiteliy hujayrasini ichida, demak, birinchi navbatda siklin D va S. Siklin D va S deb nomlangan oqsillar faollashadi. Siklin oqsillari hujayra siklini boshqaradi, shuning uchun siklinlar deyiladi. Siklin D, S oqsillari siklinga bog'liq kinazalar, ya'ni siklin S, D, K deyiladi. Bu qisqartmasi siklinga bog'liq kinazalarni 3-chi va 4-chi turini aktivlashtiradi. Demak, siklin D, S, demak, siklin ga bog'liq kinazalarni 3-chi va 4-chi turini faollashtiradi. Keyinchalik, demak, SDK G1 fazani stimullaydi. G1 fazada oqsillar sintezini stimullaydi. Bunga asosiy sabab bu yerda siklinga bog'liq kinazalar replikatsiya reparatsiya fermentlarini, ya'ni hujayrani bo'linishiga yordam beruvchi fermentlarni va eng muhimi DNKni faollashtirish uchun giston oqsillarini asetillash va demetillash reaksiyalarini amalga oshiradi. Qaranglar, bu yerda gistonni aytdim. Geterokromatin ko'rinishida, demak, gistonga DNK zich birikkan bo'ladi. Va bu yerda asosan, demak, gistonning orasini DNK o'rab turibdi deb olsak, masalan, buni DNK o'rab turibdi mana. Ana shu DNK zich o'rab turishi uchun u, demak, metil gruppalarni saqlash kerak giston o'z tarkibida. Demak, metil, ya'ni SH3 gruppalarni saqlash kerak. Agarda gistonda metil gruppalarni o'rniga asetil gruppalari bo'lsa, demak, SH2 asetil gruppalari bo'ladigan bo'lsa,
Gistonun müsbət zəriyyətləri kəməyədi və giston, görüb durganınızdək, mənfi zəriyyətlərə ege olub qaladı. Gistonunu demək DNK-ga bağlılığı kəməyədi və bu yerdə DNK açılıb, keyinçəlik DNK-ga replikasyon, reparasyon fermentlər təsir görsəcəyi yengilləşədi və aynən bu yerdə siklinga bağlı kinazalar, ana şu asetillənişini təminləyici və ya ki demetillənişini təminləyici giston asetil transferaza fermentlərini aktivləşdirədi və giston bu yerdə asetillənib DNK-ni məlum dərəcədə boşatadı və DNK replikasiya, reparasiya jarayonlarına kirişi yengilləşədi. Demək, bu G1 faza hesablanadı. G1 fazada replikasiya kuzatılmaydı. Oddiy narsa, demək, hüceyrənin içində 46 xromosoma bolsa, o 2-gə bölünəyətkən paytdə 2 təsdən 46 bolsa üçün xromosomaların miqdarı 2 hissə aşı gərək. Bunun üçün, demək, DNK 2 hissə aşı gərək. Və DNK-nin 2 hissə aşını biz replikasiya deyə aytamız. Ana şu replikasiya G1 fazada bolmaydı. Səbəb, G1 fazada PRB oxsili, yəni RB deyəni retinoblastom, P deyəni protein. Yəni retinoblastom protein oxsili, demək, replikasyon fermentlərini, anıqraq replikasyon siklinlərini inhibirləyib duradı. Demək, replikasiya siklinlərini inhibirləyib duradı. Demək, replikasiya siklinlərini inhibirləyib duradı. Xuddi siklin S və D-gə oxşar. Bu yerdə aynən siklin Y və A qatnaşadı. Xullas, ana şu siklinlərin inhibirləyib duruşu orqalı G1 fazada faqat oksillər sintezlənədi, lakin DNK 2 hissə aşmaydı. Endi sintez fazası qanday əməl qaşadı? Sintez fazası da demək PRB oksilini demək təsiri yakunlanadı PRB oksilini. Nəticədə replikasyon siklinlər işə düşədi və birinci növbətdə siklin Y işə düşədi. Siklin Y öz növbətdə siklinga bağlı kinaza, yəni SDK6-nı fəallaşdıradı və SDK6 replikasiyanı küçəytirədi. Yəni DNK 2 hissə aşını küçəytirədi. Demək, replikasiyanı stimullaydı. Keyin, replikasiya stimullangan paytdə siklin A işə düşədi və siklin A siklinga bağlı kinazanı ikinci turunu aktivləşdirib, keyinçəlik ikinci turu ana şu SDK2 G2 fazaga, S fazadan G2 fazaga ötüşünü stimullab beredi və keyinçəlik G2 fazada işlər əməlgə aşadı. İndi G2 fazada aktivləşkəş siklin B deyib namlangan siklin aktivləşədi və siklin B keyinçəlik siklinga bağlı kinaza SDK1-ni aktivləşdirədi və SDK1 reparasiya sistemasını küçəytirədi. Bunu qısqaca qılıb, bittə düşündürüb ötəmən təkrarlab. Qaranglar, hüceyrə bölünüş gərək. Hüceyrə bölünüş üçün demək, gistonla DNK-ni yazdırış, boşatış gərək. Yəni, səbəb, biləmiz 46 xromosomanın həmmə qısmı da 90% qısım getirəxromatində duradı. Ləkin getirəxromatin yəni biz köçürüşümüz gərək, yəngi hüceyrə götürüş üçün. Getirəxromatin həm köçürüş üçün demək, DNK-ni bütün həmmə qısmı, getirəxromatin həm, eoxromatin həm boşaşadı və bütün DNK-ni bütün uzunluğu boyunca replikasyon fermentlər təsir göstərdi. DNK-ni gistonlardan boşaş üçün giston demək asetillənişi ya ki metil qrupasını yox atışı, yəni demetillənişi gərək bular ikən bunu əsə saxlab qayınlar. Xob, giston asetillənişi, giston asetil transferaza fermentlər yardan verər ikən və giston asetil transferaza fermentlərini siklinga bağlı kinazalar küçəytirər ikən, yəni SDK-lər. Və başladık. Birinci növbətdə ösüş amılları bölünücü hüceyrə gəl, məsələn, epiteliyə təsir görürsünüz, onu stimullaydı. Nəticədə epiteliyə hüceyrəsində siklin DS aşadı. Siklin DS siklinə bağlı kinazanı 3-cü, 4-cü turunu aktivləşdirədi və onlar oksil sintezini küçəytirədi G1 fazada. Keyinçəlik G2 faza işə düşədi. G2 faza işə düşünüb, G1 fazada PRB oksili bloklab duradı, yəni retinoblastom protein oksili. Bu replikasiya siklinlərini bloklab duradı. Sintez fazası, yəni S fazada PRB-nin təsiri yakunlanadı və siklin Y işə düşədi. Siklin Y, demək, siklin bağlı kinaza SDK-nın 6-cısını aktivləb verədi. Keyin replikasiya jarayonu əməlgə aşıb, DNK 2 hissə aşadı. Keyin, axırgı bağlıqda siklin A işə düşədi və SDK2, yəni siklin bağlı kinaza 2 aktivləşib, hüceyrə G2 fazası ötədi. Demək, bu yerdə DNK 2 hissə aşdı. DNK 2 hissə aşgəni, qanda əməl qaşa deyilgən bulsak, bittə DNK, məsələn, 2-də zəncirli bulsa, ana şu 2-də zəncir 2-gə ayrıladı və hər bir zəncirgə mas komplementar, demək, nukleotik cüflükləri tiklənədi və DNK 2 hissə aşadı. Bu payda biz
organizmning fermentlari noto'g'ri ishlab qo'yishi mumkin, xatolar qilib qo'yishi mumkin. Ana shu xatolarni tiklash uchun G2 fazada siklin B va siklinga bog'liq kinaza 1 reparatsiya sistemasini, ya'ni DNKdagi xatoliklarni tuzatishni ta'minlab beradi. DNKdagi xatoliklar tuzatilgandan keyin, demak, hujayra mitoz jarayoniga kirib ketadi. Mitoz bu bilamiz hujayraning ikkiga bo'linishi va bu jarayonni o'zini ham 4 bosqichga bo'lib o'rganganmiz. Demak, profaza, metafaza, anafaza va telofaza. Bular biz uchun juda ham muhim ahamiyatga ega emas. Demak, hujayra sikli ana shu jarayonlardan iborat hisoblanadi. Endi hujayra sikli haqida qisqacha tushunib o'tgan bo'lsak, keyingi asosiy rejamizga o'tsak. Demak, keyingi asosiy rejamiz bu replikatsiya hisoblanadi. Replikatsiya bu DNKning 2 hissa oshishi hisoblanadi. DNK 2 hissa oshishi, ya'ni replikatsiya replikatsion fermentlar yordamida amalga oshiriladi. Va replikatsion fermentlarni biz umumiy ravishda 20 xil oqsil va fermentlardan iborat replikasoma deb nomlaymiz. Replikasoma. Replikasomada, demak, DNKning 2 hissa oshishini ta'minlovchi eng asosiy fermentlar bular DNK polimerazalar hisoblanadi. DNK polimerazalar va DNK polimerazalarni, demak, 5 ta turi mavjud. DNK pol deb ketaman. Demak, buni 5 ta turi mavjud. DNK polimeraza alfa, DNK polimeraza beta, DNK polimeraza gamma, DNK polimeraza delta, DNK polimeraza epsilon. Demak, bu 5 ta turi mavjud. Hozir buni har birini ahamiyati haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Demak, hujayraga qandaydir signal bo'ldi. Hujayraga qandaydir signal bo'lgan paytda DNK giston oqsillaridan, demak, ancha bo'shashdi va endi replikatsion fermentlar bemalol DNKga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Va biz bu yerda replikatsiya jarayonini 4 ta bosqichga bo'lib olishimiz mumkin. Demak, birinchisi initsiatsiya, ya'ni boshlanish. Initsiatsiya, ikkinchisi elongatsiya, ya'ni zanjirning uzayishi. Uchinchisi uzaygan zanjirdan primerni uzib tashlash. Primer nima ekanini hozir tushuntirib o'taman. Demak, primerni uzish. Va oxirgi bosqichi terminatsiya. Terminatsiya va DNKning yetilishi. 4 bosqichga, agarda biz terminatsiya va yetilishni alohida bosqichlarga bo'lsak, 5 bosqichga bo'lishimiz mumkin ekan reparatsiya jarayonini. Demak, initsiatsiyadan boshlasak. Birinchi bosqichda replikatsiya kechishi uchun TAPA izomeraza fermentlari jarayonini boshlab beradi. TAPA izomeraza. Va aynan TAPA izomeraza 1 deb nomlangan ferment DNK nukleotidlarini aynan maxsus saytlarida, ya'ni origin deyiladi, DNKni replikatsion fermentlar ta'sir qiluvchi qismi origin deyiladi va DNK bilamiz juda ham uzun, umumiy 3.1 milliard juft nukleotiddan iborat va biz buni bitta TAPA izomeraza fermenti bilan bir boshdan boshlasak yakunlash uchun hattoki 1 yil ham yetmaydi. Shuning uchun bir vaqtni o'zida replikatsioma fermentlari DNKning 1000 hattoki undan ham ko'p saytlarida, ya'ni originlarda replikatsiyani boshlab beradi. Masalan, mana shu bitta qismdagi replikatsiyani ko'rib o'tsak, birinchi TAPA izomeraza fermenti, demak, DNK zanjirini ochib beradi. DNK zanjirini qisman vaqtinchalik ochib beradi. Demak, aynan TAPA izomerazani bir fermenti va ochilgan joydan keyinchalik helikaza fermenti. Helikaza fermenti hujayra DNKni ichiga kiradi. Helikaza. Va helikaza fermenti keyinchalik ana shu azot asoslari orasidagi vodorod bog'larni uzib replikatsion ayrani hosil qiladi. Replikatsion ayrani hosil qiladi, ya'ni DNKni qo'sh zanjiri ikki qismga ajraladi. Demak, bu helikaza fermenti yordamida ta'minlanar ekan. Shu o'rinda aytib o'tib ketaylik, TAPA izomeraza fermentlarining ikkita turi mavjud. Birinchisi helikazani DNKga kirishiga yordam bersa, TAPA izomeraza 1 deyiladi va TAPA izomerazaning ikkinchi turi yangi sintezlangan DNKdan replikatsiya qaytadan davom etib ketmasligi uchun uni supersplizatsiya qilib qo'yadi. TAPA izomeraza 2, ya'ni
yangi sintezlangan replikatsiya bo'lgan DNKga giston bo'lmagan oqsillar birikishini yengillashtirib beradi. Bu haqida demak terminatsiya bosqichida yana to'xtalib o'taman. Xo'p. Topoizomeraza DNKni ochib berdi, helikaza DNKni orasiga kirdi va vodorod bog'lanib uzib, replikatsion ayrini hosil qildi. Replikatsion ayri. Keyin helikaza fermenti replikatsion ayrini hosil qilgan joyda DNK qaytadan o'zaro bog'lanib qolmasligi uchun unga CCB oqsillari birikib oladi. Demak, CCB protein. Bular single strand binding protein deyiladi, ya'ni bular DNKga birikib, DNKni o'zaro birikishdan saqlab turuvchi oqsillar hisoblanadi. Keyin ana shu CCB oqsillari DNK polimerazalarini o'ziga jalb qiladi va bir narsani inobatga olib qo'yamiz, DNKda 5-3 va 3-3 farqlanadi har bir zanjirda. Masalan, bitta zanjir 5-3 bilan boshlanadi, ikkinchi zanjir 3-3 bilan boshlanadi va oxirida 5-3 bilan yakunlanadi. Bu zanjir demak 5-3 bilan yakunlanadi, bu zanjir 3-3 bilan yakunlanadi. Va bizda DNK polimeraza fermentlarining hammasi demak 5-3 dan 3-3 yo'nalishida demak replikatsiyani amalga oshiradi. Ya'ni agarda 5-3 tomondan ketsa DNK replikatsiyasi, ya'ni mana bu ona zanjirga komplementar DNK sintezlash 5-3 yo'nalishda amalga oshadi. Teskari zanjirda esa unda ham 5-3 yo'nalishda amalga oshadi va replikatsiya ko'rib turganingizdek, bir-birimiga qarama-qarshi yo'nalishda ketyapti ikkita zanjirda. Xo'p. Endi 5-3 yo'nalishda ketish uchun nima bo'lish kerak? Initsiatsiya bosqichi qanday amalga oshadi? Birinchi bo'lib DNK polimeraza alfa. Alfa fermenti keladi va u primerni sintezlab beradi. Primer. Primer nima? Primer bu demak 8-10 nukleotid qoldig'idan iborat RNK hisoblanadi. Ya'ni ribonukleik kislotani nukleotidlari hisoblanadi. Bu yerda mana primer. Primer vaqtinchalik hisoblanadi va primer DNK polimerazalarini keyingi vakillarini bu yerga kelishi va DNKni zanjirini sintezlanishiga yordam beradi. Keyin DNK polimeraza alfa ana shu primerni davomiga 50 nukleotidga yaqin DNKni sintezlab qo'yadi. Demak, bu DNK polimeraza alfani ishi hisoblanadi. Keyin qaramaqa ana shu 5-3 bilan boshlangan zanjirni biz boshlovchi zanjir deb nomlaymiz. Boshlovchi zanjir. Sabab ko'rib turganingizdek, bu zanjir aynan DNK polimerazalarni ishlash uchun mos, ya'ni 5-3 dan 3ga qarab yo'nalmoqda. Qarama-qarshi yo'nalishdagi zanjir esa 5-3 dan 3ga qarab yo'nalgani bilan uni boshlanishini topish qiyin. Ya'ni 5-3 uni topish qiyin. Hali 5-3 ochilmagan bo'ladi bu zanjirni. Shuning uchun bu zanjirda DNK polimeraza fermentlari ishlashi qiyin. DNK polimeraza fermentlari aynan bu zanjirda ma'lum bo'laklarda, ya'ni kichik-kichik bo'laklarda ishlaydi. Ya'ni har 1000-2000 nukleotid qoldig'idan keyin primerlarni bir nechasini sintezlaydi va primerga bog'liq keyin DNKlarni sintezlab ketaveradi. Sabab bu zanjirda DNKni sintezi 3 yo'nalishga qarab ketish kerak, ya'ni teskari yo'nalishda ketish kerak. Bu esa fermentlarga o'ziga xos noqulaylikni tug'diradi. Xullas, bu zanjir ko'rib turganingizdek bir tekis davom etmaganligi uchun sintez ortda qoluvchi zanjir deyiladi. Demak, ortda qoluvchi zanjir. Endi ikki zanjirda ham DNK polimeraza alfa zanjir sintezini boshlab beradi, ya'ni primerni sintezlab beradi. Keyinchalik boshlovchi zanjirda DNK polimeraza delta qolgan ishni amalga oshiradi. Ya'ni DNK sintezini to'liq yakunlab beradi. Va ortda qoluvchi zanjirda demak har bir mana bu ko'rib turgan primerlar oralig'ini biz Akazaki fragmenti deb nomlaymiz. Demak, Akazaki fragmenti deb nomlaymiz. Ana shu Akazaki fragmentlarini sintezlash uchun bu zanjirda DNK polimeraza epsilon yordam beradi. Demak, DNK polimeraza alfa, DNK polimeraza delta, DNK polimeraza epsilon demak sintezga yordam berdi. Endi bu DNK polimerazani ishlashi, ya'ni zanjirni uzayishi
Demek bizde elongatsiya bosqichini hosil qiladi ve initsiatsiya bosqichi aynan replikatsion ayri hosil bo'lishi bilan yakunlanadi. Endi 3-chi bosqichida biz primerni uzib tashlashimiz kerak. Sabab primer bu RNK, DNKga xos emas. Primerni uzishni, demak, ana shu primerni uzib tashlashni DNK polimeraza beta fermentlari amalga oshirib beradi. DNK polimeraza beta fermentlari. Demak, ular primerni uzadi va primerni o'rniga DNKga mos nukleotidlarni, ya'ni dezoksiribonukleotidlarni ulaydi. Keyinchalik mana bu oraliqda ochiq qolgan qismlarni ulash vazifasini, demak, ligaza fermentlari amalga oshirib beradi. DNK ligaza fermentlari. Qarabsizki, bizda primer uzib olinadi va DNK sintezi yakunlanadi. Keyin yuqorida aytdim, masalan, DNK uzun zanjir bo'lib ketgan bo'lsa, masalan, DNK uzun zanjir bo'lib ketgan, uni ma'lum qismlari, ya'ni originlar deyiladi. Shu qismda, masalan, replikatsion fermentlar ish yuritadi. Replikatsion fermentlar. Har bir originda bitta replikatsion ferment, ya'ni 20 ga yaqin ferment, xuddi ana shu fermentlarning hammasi bo'ladi. Va ular qachonki ikkisi tutashsa, terminatsiya bosqichi yuzaga keladi. Ya'ni ikki zanjir tutashgandan keyin replikatsion fermentlar DNKni tark etadi va buni o'rniga terminatsiya bosqichida topoizomeraza 2 fermenti keladi. Demak, topoizomeraza 2 va biz topoizomeraza 2 fermentini giraza ham deb nomlaymiz. DNK giraza bu ferment keyinchalik ana shu DNKni oksillar bilan birikishiga va demak xromatin shakliga, ya'ni zichlashgan shakliga o'tishiga yordam beradi. Demak, bu topoizomeraza 2 ning vazifasi, ya'ni super spiralizatsiya ushlamchi strukturani hosil qilib berar ekan. Demak, bu terminatsiya bosqichi hisoblanadi. Endi replikatsiyaning molekulyar mexanizmlari qisqacha ana shu jarayonlardan iborat. Demak, endi biz yetilish, DNKning yetilishi haqida gaplashib o'tsak. Demak, DNKning yetilishi. DNKning yetilishi o'z ichiga quyidagi jarayonlarni oladi. Demak, metillanish, keyin telomerlanish va reparatsiya jarayonlarini o'z ichiga oladi. Demak, DNKni metillanishi qanday amalga oshadi? DNKni metillanishi, demak, DNKda spesifik DNK metil transferaza fermentlar yordamida amalga oshadi va DNK aynan masalan, GATS nukleotidlar ketma-ketlikdagi adenindan va guanin sitozin nukleotidlar ketma-ketligidagi sitozindan metillanadi. Bu, demak, umumiy DNKdagi 1.8% nukleotidlarni hosil qiladi. Ya'ni 1% nukleotidlar metillangan bo'ladi. Buning ahamiyati nimada? Bu 1.8% metillangan nukleotidlar DNKdagi gitraxromatinni, ya'ni nofol qismini hosil qilishga yordam beradi. Ya'ni DNKni metillanishi DNKni nofol holatga o'tkazib beradi. Keyin DNKni telomerlanishi bizda ahamiyatga ega hisoblanadi. Telomerlanish bu nima? Umuman olganda xromosoma, inson xromosomalari masalan, ikkita zanjirdan iborat deb oladigan bo'lsak, ana shu xromosomani asosiy qismida struktur genlar joylashadi, ya'ni normal genlar joylashadi va xromosomaning oxirgi qismlarida har bir individda o'ziga xos uzunlikdagi nukleotidlar ketma-ketligi telomer bo'ladi. Telomer bu guanin, timin, adenin nukleotidlarini 100 yoki undan ham ortiq 1000 martalabgacha takrorlangan qism bo'ladi. Ya'ni shu yerda mana shu nukleotid ketma-ketligi tinimsiz takrorlanadi va bu axborot saqlamaydi. Axborot yo'q bu qismda, telomerda. Va telomerning ahamiyati nimada degan savol tug'iladi. Qaranglar. Demak, bizda mana replikatsion ayri hosil bo'ldi. Replikatsion ayri hosil bo'lganda replikatsion fermentlar aynan primer bo'lgandagina DNK sintezlaydi. Va lekin DNKni bizda boshi bor. DNKni boshida, masalan, ana shu primer uzib tashlansa 8-10 nukleotid. U primerni o'rnini to'ldiruvchi ferment yo'q bizda. Primerni o'rnini to'ldirish uchun ham primer bilan ishlaydi fermentlar. Shuning uchun primer yo'q bo'lgan paytda DNKning oxirlarida primer qism
Har bir DNK, ya'ni har bir hujayra bo'linishida 8-10 nukleotidga kamayib boradi hujayraning RC axboroti. Va ana shu kamayishlar bizda inson umrining davomiyligini belgilab beradi. Ya'ni kimning umri qanchalik uzoq bo'lsa, demak unda telomerlarning uzunligi shunchalik yuqori deb xulosa qilishimiz mumkin. Ya'ni sabab telomer RC axborot saqlamaydi va DNKning aynan oxirgi qismi shu telomer. Ya'ni bu yerdagi 8-10 nukleotidga kamayish har bir bo'linishda aynan telomer qismi hisobiga kechadi. Bu yerda juda ham ko'p katta uzunlikdagi telomer nukleotidlari mavjud. Xullas, bu qarash jarayonini molekulyar mexanizmlarni tushunishda ahamiyatli hisoblanadi va telomerni hosil qilish uchun telomeraza fermentlari kerak. Telomeraza fermentlari odamni bo'linuvchi hujayralarda qisman saqlanib qolgan va kuchsiz darajada ishlaydi. Ya'ni limfosit, biriktiruvchi to'qima hujayralari, qon hujayralari, epitelial to'qima hujayralari bu telomeraza fermentining aktivligini qisqacha saqlaydi, lekin bo'linmaydigan hujayralar, ya'ni mushak, nerv to'qimasi hujayralarida telomerazaning aktivligi yo'q. Endi telomerazaning o'ziga xos xususiyati o'sma hujayralarini tarkibida yuqori faollikda aniqlanishi hisoblanadi. Sabab telomeraza hisobiga o'sma hujayralar bilamiz, tinimsiz va tez bo'linib ko'payadi. Bu hujayralar tinimsiz va tez bo'lingan paytda mana bu 8-10 nukleotidni yo'qotish juda ham katta og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lar edi. Lekin bularda telomeraza fermenti mavjudligi uchun telomeraza. Ularda telomer tinimsiz sintezlanib turadi. Ya'ni telomer ularda aksincha o'sib boradi. Shuning uchun bu o'sma hujayralari tinimsiz bo'linish va qarimaslik xususiyatiga ega hisoblanadi. Bitta o'sma hujayrasi qolsa ham bo'ldi u, demak rakni olib kelaveradi tinimsiz. Xo'p, demak bu telomerlanish edi. Endi bizda eng muhim qism bu yetilishdagi reparatsiya hisoblanadi. Endi reparatsiya haqida gaplashib o'tsak. Demak, reparatsion sistema haqida gaplashib o'tamiz. Demak, reparatsiya yuqorida aytib o'tganimdek, DNKda sintezlangan DNKda hosil bo'lgan xatoliklarni tiklovchi tizim hisoblanadi. Va replikatsiya qanday amalga oshadi? Replikatsiya xatoni turlariga, ya'ni DNKdagi mutatsiyani turlariga ko'ra amalga oshadi. Bu reparatsion fermentlar yordamida amalga oshadi. DNKni shikastlanish, ya'ni DNKdagi mutatsiyalar juda ham turli tuman bo'ladi. Biz bu yerda ba'zi turlarini ko'rib o'tamiz. Birinchisi, demak, noto'g'ri juftliklar. Noto'g'ri juftlik. Bu nima degani? Noto'g'ri juftlik degani, yuqorida aytdim, komplementar bo'ladi adeninga timin, guaninga sitozin. Ba'zan adeninga, demak, guanin to'g'ri kelib qolishi mumkin. Bu o'zaro mos emas, ya'ni komplementar emas. Lekin ana shu zanjir hosil bo'lib qolishi mumkin. Bu paytda bizda antimutatsion oqsillar ishga tushadi. Demak, adeninga guanin to'g'ri kelib qoldi deb qarasak, bu paytda DNKda ketma-ketliklarda GATS ketma-ketligi bo'ladi. Xullas, metillangan asos bo'ladi, metillangan asos. Bu paytda antimutatsion fermentlar, ya'ni noto'g'ri juftlikni uzuvchi fermentlar ishga tushadi. Birinchi navbatda MUT S deb nomlangan oqsil, ya'ni ferment mana bu noto'g'ri birikkan juftlikka birikadi. Ikkinchi navbatda MUT H deb nomlangan antimutatsion, ya'ni reparatsion ferment GATS ketma-ketlikda metillangan adeninga birikadi va ularning orasiga keyinchalik MUT L deb nomlangan antimutatsion ferment birikadi va bu 3 ta ferment birikkan paytda aktiv hisoblanadi. Keyinchalik u guanin, ya'ni noto'g'ri juftlik bilan birga butun nukleotid ketma-ketligini uzib tashlaydi. Ya'ni bu yerda egzonukleaza fermentlari ham yordamga keladi. Demak, adenin qarshisidan nukleotidlar bo'sh qoladi. Va ana shu bo'sh qolgan qismga keyinchalik DNK polimeraza beta fermenti, DNK polimeraza beta fermenti yangi va DNKga mos zanjirni ulab qo'yishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda noto'g'ri juftliklarni tiklash amalga oshdi. Endi noto'g'ri juftliklarni tiklashdan tashqari bizda mutatsiyani turlari bu apurinlanish hisoblanadi. Apurinlanish degani yuqorida aytib o'tdim, azot asosi va ribozani qoldig'idan iborat bo'ladi nukleotidlar. Ana shu azot asosi va ribozani orasidagi bog' uzilib,
azot asosi yo'qolib qolishi mumkin. Azot asosi parchalanib ketishi mumkin. Bu paytda faqat dezoksiribozani o'zi qolib ketgani uchun bu joyni biz apurin sayt, ya'ni upside deb nomlaymiz. Upside. Ana shu upside-larda, demak, purin azot asoslari yo'q qismni tiklovchi ferment mavjud. Bu ferment DNK insertaza deyiladi. DNK insertaza. DNK insertaza fermenti, demak, noto'g'ri azot asosi yo'q qismni topadi va u yerga spesifik azot asosini to'g'ridan to'g'ri ulab qo'yaveradi riboza, dezoksiribozaga. Ya'ni masalan, adenin turishi kerak bo'lgan joyga insertaza adeninni olib kelib ulaydi. Bu demak apurinlanishni tiklash hisoblanadi. Keyin apurinlanishdan tashqari bizda dezaminlanish holatlari bo'lishi mumkin. Dezaminlanish. Dezaminlanish holatlarida masalan, turli xil azot asoslari dezaminlansa boshqa moddaga aylanadi. Masalan, adenin dezaminlansa gipoksantinga, guanin dezaminlansa ksantinga va sitozin dezaminlansa uratsilga aylanishi mumkin. Bu paytda dezaminlangan azot asosi, ya'ni o'zgargan azot asosini bizda DNK glikozidaza fermenti tiklab beradi. DNK glikozidaza. DNK glikozidaza o'zgarib qolgan azot asosi bilan dezoksiriboza orasidagi bog'ni uzib, azot asosini chiqarib tashlaydi va upside ni hosil qiladi. Keyin upside o'rnini DNK insertaza bemalol to'ldirib qo'yishi mumkin. Ya'ni to'g'ri azot asosini ulash orqali. Endi bu dezaminlanish edi. Dezaminlanish tashqari bizda timin dimerlari hosil bo'lishi mumkin. Timin dimerlari. Ya'ni masalan, mana bu yerda ikkita timin turibdi deb oladigan bo'lsak, ikkita timin ular normada qarshisidagi adenin bilan vodorod bog'lanmasi qilish kerak, lekin ba'zi paytlarda timin o'zini orasida qo'shma hosil qilishi mumkin. Va bu jarayonni stimullash uchun bizga ultra binafsha nurlar, ya'ni UB kerak bo'ladi. Ultra binafsha nurlar, ya'ni quyosh nurini ultra binafsha nur to'lqini timin dimerlarini hosil qilishi mumkin. Ana shu timin dimerlarini bizda mana bu timin dimerlar orasidagi qo'shbog'ni uzish uchun hujayralarda fotoliaza fermenti mavjud. Fotoliaza fermenti mavjud. Fotoliaza fermenti timin dimerlarini ajratadi va mutatsiyani tiklab qo'yadi. Bu anti mutatsion yoki reparatsion sistemani qisman ishlash haqida tushuncha edi. Ya'ni qisqacha bo'lsa ham tushunish uchun ko'rib o'tdik. Endi reparatsiya qilingandan keyin, demak, hujayra mitozga kirib ketishi mumkin va ba'zi paytlarda reparatsion sistema yaxshi ishlamay qolishi mumkin va bu paytda reparatsion sistemani buzilishlari kelib chiqadi. Biz ana shu haqida qisqacha gaplashib o'tsak, demak, reparatsion sistemani buzilishlari. Demak, reparatsion sistemani buzilishlardan eng o'zi juda ham ko'p turlari mavjud. Reparatsion sistemani faoliyati buzilsa, bizda irsiy kasalliklar kelib chiqadi. Tabiiy ravishda, demak, irsiy kasalliklar yoki onkologik kasalliklar kelib chiqadi. Irsiy va onkologik kasalliklar. Bu kasalliklarning turlari haddan tashqari ko'p. Biz bu o'rinda bir necha turini ko'rib o'tamiz, ya'ni qisman ko'rib o'tamiz. Birinchisi, masalan, pigmentli kserodermiya. Pigmentli kserodermiya. Pigmentli kserodermiya kasalligi, demak, fotoliaza fermentida irsiy defekt bo'lishi bilan kuzatiladi. Fotoliaza. Natijada quyosh nuri ta'sirida timin dimerlari hosil bo'lib, teri shikastlanadi. Terida bitmaydigan yaralar hosil bo'ladi va bu pigmentli kserodermiya o'sma oldi holati hisoblanadi. Agar davolanmasa, teri rakiga olib kelishi mumkin. Bu demak, ko'rib turganingizdek, fotoliaza deb nomlangan reparatsion fermentni defekti bilan kuzatiluvchi kasallik hisoblanadi. Undan tashqari, bizda trixotiyodistrofiya deb nomlangan kasallik ham mavjud. Trixotiyodistrofiya. Trixotiyodistrofiya ham aynan fotoliaza fermentlarida distrofiya. Demak, mutatsiya bo'lishi bilan bog'liq. Demak, fotoliaza fermenti bundan ham mutatsiyaga uchraydi. Keyinchalik quyosh nurlariga sezgirlik rivojlanadi. Va trixotiyodistrofiyada sochni ildizi mo'rtlashib qoladi asosan. Va bunda ham quyosh nurlariga yuqori sezuvchanlik bilan farqlanadi bu kasallik. Keyin trixotiyodistrofiyadan tashqari bizda
Ataksiya teleangiektaziya deb nomlangan kasallik ham mavjud. Ataksiya teleangiektaziya. Ataksiya teleangiektaziya bu öz nomidan ma'lum ataksiya harakatni pasayishi teleangiektaziya. Angi degani bu yerda tomir hisoblanadi, ya'ni tomirlarni kengayib qolishi teridagi. Ektaziya bu kengayish. Teride demek kızıl bulup tomurlar bilinip duradı. Bunun esası sebep allaqachon teride neoplastik jarayonlar, yani rakka oid jarayonlar boshlanganligi hisoblanadi. Bu paytda ataksiya sodir bo'lishiga sebep miyacha zararlanishi hisoblanadi. Miyacha ham zararlanadi, teri ham zararlanadi ve teride tomurlar kengayishidan kızıl dog'lar hosil bo'lib turadi. Ve bu teleangiektaziya deyiladi. Bu kasallik daha teri rakı deyişimiz mümkün. Teri rakını bir şekli deyişimiz mümkün. Hop, şimdi kasallikler juda ham ko'p. Mesela Fanconi anemiyası ham aynan reparasyon sistemi buzilishi bilan kelib chiqadi. Gapirsak kasallikler haddan tashqari ko'p. Hozircha ana shu kasalliklar bilan to'xtalamiz. Demak, bugün sizni e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.